Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun biz Namanganga yetib keldik. Xudo xolasa yana o'sha Peniblok biznes haqida sizlarga ma'lumot berib o'tmoqchimiz. Narxlarida ancha aksiyalar bo'libdi va bizi Vodiy Abzor obunachilari uchun siz telefon qilyapti, Vodiy Abzor kanaldan telefon qilyapman desangiz, sizga 50 dollarlik narsalarni bonus sifatida qo'shib berishar ekan xudo xolasa. Videoroliklarimizni oxirigacha tomosha qilasizlar. Narxlarni aytib o'tamiz. O'zbekiston bo'ylab dastavkalari ham bor. Va Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'iziston bemalol aloqaga chiqa olasiz, sizlar tomonga ham chiroyli holatda yetkazib berishadi va qancha foyda ko'rilyapti, necha pul bilan boshlasa bo'ladi, avval bu haqida ma'lumot olmagan akalarimiz bo'ladigan bo'lsa ham sizlarga ham batafsil inshaalloh ma'lumot berib o'tamiz. Ekrandagi telefon raqamlarga bog'lanishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, bo'lmasa o'zingizlar bilgan Bahrom akadan ma'lumot olish boshlaymiz. Aka, yaxshimisiz? Rahmat. Qachon qolmayapsizmi? Muhammad Sodiq, xush kelibsiz. Charchamay yetib keldingizmi? Allohga xush kelibsizlar. Avvalambor, assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlari. Yana eski oldingi nimalarimiz, mana Peniblok apparatlari, tadbirkorlik qilaman degan akaxon, ukaxonlarimizga marhamat qilamiz. Nima yangiliklar bor endi biz bilan? Yangiliklarimiz xudo xolosa, Muhammad Sodiq, mana oldingi yangiliklarimizda tumbalat o'g'imiz yo'q edi. Ikkinchidan bonusimiz yo'q edi. Bonusimiz. Endi komplektni ichida tushuntirib aytib ketsak, bonusimizni oxirida qaysi yutmasdan Vodiy Abzordanmi? Vodiy Abzordan chiqsa, besplatni bonus qilib qo'shib beradigan narsalarimizni aytib o'tib ketamiz. Videoda davomida. Komplektlarimizni tushuntirib o'tsak, pena generatorimiz bir komplekt ichida. Loybacha o'g'imiz bir komplekt ichida. Kompressorimiz 50 talik. Komplekt ichida. Mikserimiz, komplekt ichida qoliplarimiz obichni 60-30-20 standart. Ha, standart obichnilarimiz. Xo'p. Nima bo'ladi? O'zbekiston. Pena bachogan bo'ladimi? Pena bachog bo'ladi ichida. Seriya bachogan bo'ladi. Seriya bachog bo'ladi. Kompressor bo'ladi, mikser bo'ladi. Ishga tayyorda demak. Ishga tayyorda xolos. Mahsulot olsa bo'ldi. Mahsulot olsa bo'ldi. Xo'p, endi buni narxlarini so'rasa, Muhammad Sodiq, O'zbekiston bo'ylab dastavka qilib beradigan bo'lsak, 900 dollardan qilib beramiz. Hamma joyiga. Hamma joyiga. Qaysi viloyatdan bo'lishdan qat'iy nazar 900 dollar. Endi texnikasi yo'q, olib kelaveringlar 50 dollar, 100 dollarga baribir ham ketib qoladi deganlarga, mashinasi yo'qlarga 900 dollar. Texnikasi bo'lsa, misol, Nexia'ga ham, Lacetti'ga ham, Damas'ga ham sig'yapti. 800 dollardan o'zlari olib ketaveradi. И Vodiy Abzordan chiqdi deb kelsa, 50 dollarlik narsani besplatni bonus qilib qo'shib beraman. Ashi ikkalasini. Ashi ikkalasini 300 mingdan 600 ming. 300 mingdan 600 ming so'm pul bo'ladi. Bonus biz obunachilarga. Faqat Vodiy Abzordan chiqdi desa bonus. Telefon qilganda aytib qo'yish kerak. Telefon qilganda обязательно aytish kerak, qaysi nimadan chiqdingiz deb so'rayman ham. Vodiy Abzordan chiqdim desa bonus mana shu narsa. Qaysi joydan chiqqanini aytmasa demak yo'q bonus. Yo'q, u bonus yo'q. Chunki 600 ming so'mlik narsa qog'ozga pishsangiz 50 dollar pul bo'ladi-da. Mana Sodiq. Kompleklarimiz ichida yana nima yangiliklar bor desa, obichnidan tashqari gibrid qoliplarimiz ham bor Muhammad Sodiq. Qanaqa bo'ladi? Gibrid. Peregorodka yarimi obichni 60-30-20, yarimi 60-30-12 gibridlarimiz ham bor. Yarimi 60-30-20. Yarimdan buyog'ini gibrid qilar ekan. Ha, shunaqalari ham bor. Hali peregorodkani alohida sotib olaman. Nima deydi? Oshda rasxod qilmaydi-da? Ha. Yarimiga peregorodkani nimasini suqadi. Ishlataveradi. Ishlataveradi. Xolasi undan, xolasi bundan. Xolasi undan, xolasi bundan. Universal deb qo'yaylik, universal qoliplarimiz. Ya'ni haligi arzonroqqa. Ha, arzonroq variant. Oldin misol gipsokartonda qadagan bo'lsa, hozir 60-30-12 man unda peregorodkani uraveradi. Peregorodka. Ham baquvvat, ham shunka bo'ladi. Shunka bo'ladi. Yosh bola chaqa ham urib sindirib yubora olmaydi-da. Gipsokarton lozim misol sal nima bo'lsa sinib ketishyapti-ku. Komplektlarimiz ichida mana. Mana shu narsa mana. Xohlasa polni misol mana kimdir bu biznesni boshlab kimgadir peregorodkani o'zi kerakda. Peregorodkani unaqa ham qilib beraveramiz. И yana bitta narsani aytib o'tib ketaylik Muhammad Sodiq. Faqat g'ish kuyish emas. Hozir lombostiga ham ishlatishyapti. Ana shu narsani ham aytib o'tib ketaylik. U ham bor ekan. Juda hozir trendga chiqqan lombost bo'lyapti. Hali g'ish kuyib kimga sot? G'ishni kuyib qo'ydimmi? Klient kelguncha lombostiga ham chiqadi. Endi bizni qishloq sharoitida tomshuvoq deymizmi? Vohada endi lombost dedik. Tomshuvoqqa ham. Hozir masalan mana 30 ming so'mda 55 minggacha shu oshayapti. 5 santimetr 37 ming, 7 santimetr 45 ming. Ha, 55 minggacha shu olib berishyapti. Sharoitiga qarab endi biz ham 3ta gruppamiz borasiz. 3ta gruppa qilib oldinglarmi? Bizda ham ajiyallar bor, 4ta 5ta jiyallar yuribdi, Toshkentda, Surxondaryo, Buxoro qilib yurishibdi. Lombostiga ham ishlatishaveradi. Mana shu yerda foydasini men o'zim aytib o'tib ketay, bitta tomdan o'liga 150 dollar foyda bor. Bor, xolos. Kamida bir kunda bir tomda 150 dollar bor, xolos. Mana o'zingiz ham bolalar ishlatyapsiz ekan.
Kamida 150 dollar pul bor, pulim bosdi deya. Shunaqa. Xohlasa misol uchun faqat men loy bosish uchun olmoqchiman desa, unga ham komplekt qilib o'rgatib qo'yamiz. Ham o'rgatib, ko'rsatib ham berilaveradi. Imkoniyatlari bor. Bexijolat. U tomoniga ham, bu tomoniga ham kelishaveradi. Keyin zakaz qilgan vaqtda misol, aka menga zarur desa, bizda 3 kun yo 4 kun demaymiz, 24 soat mana laboyimiz xizmatda xolos. Qaysi viloyatdan bo'lishdan qat'iy nazar 24 soat sirasi u kutib turasiz, 2 kun, 3 kun deyilmaydi. Bizda 30 ta kamida 40 ta qolib turadi xolos, zapas. Zaxirada turadi. Telefon qilgan payt chiqib ketiladi. Ha, chunki hali yuragida o'tib bor, tadbirkorlik qilaman degan shoshqaloqlar bo'ladi-da, aka menga ertaga yo shu bugun yetkazib kelsa, imkon qadar xudo xolosa joyiga qarab yo bir sutkada yo bo'lmasa 7 soat, 8 soatda xohlasa manziliga kirib boramiz. Lakassasini tashab bersa bo'ldi, xohlasa. Kutib turasiz, 3 kunda yetib boradi, 4 kunda yetib boradi deyilmaydi. Zaxirada xohlasa ko'p, zapasda bor. Yetkizib boramiz. 24 soat bitta emas, ikkita labo xohlasa xizmatda. Xizmatda. Tushunarli. Mana shunaqa komplektlarni aytib o'tildi. Qirg'iziston, Tojikistonlarcha chet davlatlar. Qirg'iziston, Tojikiston, Qozoq mana chiqaryapmiz xohlasa, chegaragacha biz o'zimizni bo'ynimizda chegaragacha olib borib beryapmiz, granitsagacha. Xudo xolosa hali urun turib, yo'l kurasini o'zingizda o'ylaymiz emas. Chegarasiga tojikka bo'lsa, tojikka, qozoqqa bo'lsa, qozoqqacha chegaragacha granitsagacha olib borib beryapmiz. O'rgatishlar qanaqa bo'ladi, bilmasam. O'rgatishlari xohlasin onlayn orqali, xohlasin kelishni sharoitlarimiz bor. Mana shu yerda ham kuyish jarayonlarini ko'rsatib, o'zi bir qator o'rganib, keyin ketaveradi. Bir qator o'rganib ketaveradi. Bunaqa imkoniyat. Onlayn orqali ham o'rgatib qo'yilyapti taklif. Endi alohida qolib olaman deydigan bo'lsa nechta bilan qilib berasiz? Alohida qolib olaman deydigan bo'lsa 2 million 100, 2 million 200 ming so'mdan qilib beryapmiz. 2 million 100, 2 million 200 8-ligi bor, adashib qolmasin. И 3-li listimiz bor. И gelatinning jodida kesilgan list bor. И lazerda kesilgan list bor. Bitta biz emas, boshqa joyga chiqqan taqdirda ham so'rab, surishtirib obunachilarimiz ehtiyot bo'lib. Shu bo'yicha narxlar ozgina o'ynashi mumkin. Ha, ozgina aqa-paqa bo'lishi mumkin. Vodiy Abzordan chiqdik desa mayli yana bonus qilib beramiz, xohlasa qo'ldan kelganicha qilib beramiz, chiroyli qilib. Tushunarli. Hozir endi aka aynan Namanganga moslab aytamiz. Bitta g'ish sizlarda necha pullarga tayyor bo'lyapti taxminan? Biz o'zimizni hozirgi kelib chiqqan ishlayotgan joyimizda masalan 6000 so'm, 6,5 ming so'mga tayyor bo'lyapti hamma rasxod ichida. Sotuvga 9 mingdan 10 minggacha sotilyapti. Sotuvga chiqqan. Yangi chiqqani. Qurug'i bo'lsa mana xorijiy momenti menga qurug'i kerak desa 11 ming 12 ming sotilyapti. Qurug'i ham. Kamda unaqasi. Kamda, chunki bu narsani iloji boricha 10 mingta ham 20 mingta ham kuyib qo'rish kerakda. Bu qurigan sari ustiga pul qo'shilib boraveradi. Mamazoliq. Shunaqa narsa. Ziyon qilmaydi, achimaydi, sasmaydi do xolasi. Turgan sari puliga pul qo'shilaveradi. Ha, to'g'ri. Bir 10 mingtani qo'yib qo'ysa, normalli 15 ming dollar, 10 ming dollar atrofida pul qolarganda. 10 mingta kuyib qo'ysa ham, misol 3 mingdan farq qilganda ham 10 mingtasidan o'zi 3 million qo'shilib qoladi-da. Shunaqa. Men o'rtacha o'zim misol aniq necha pulga tushganini hisob-kitob qilmayman. Men o'ylaymanda 2 ming, 2,5 ming bor deb o'ylaymanda. Bitta g'ish shunaqa. 2 ming, 2,5 ming xudo xolosa xolo olib bor. Bor. Bor narsani aytgan yaxshi. Mashinangizga gaz qo'yasiz, yeysiz, ichasiz, shunaqalar bilan 2 ming, 2,5 ming xolo olib bo'lak bor xudo xolosa. Shunaqa foydasi bor. Hisob-kitobini olib qo'yib, aniq qilsanglar bo'laveradi. Tomga lombas qilish bo'yicha 3 ta bola qilsanglar misol loybachoy u bu narsalarni komplektlarni olasizlar, o'zini o'rgatib qo'yasizlar. Shlankalargacha, tomga chiqarib bergan shlankalar, suv nasoslarigacha bor komplekt. Kelishimizga bog'liq. Aka menga bekam ko'z qilib bering desa, bekam ko'z qilib beramiz. Yo'q, penobachoy kompressor o'zi kerak desa, unga ham kelishaveramiz. Masalan, xudo xolosa, bexijolat. Eniga ham, bo'yiga ham gaplashaveramiz. Foydasi yaxshi, tomga lombas qilishdan ham foydasi yaxshi. Mabodo unga qiziqib tursanglar ham, aloqaga chiqsanglar, xudo xolosa, chiroyli shaklda qilib berishadi.